Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Bugungi video lavhamizda YouTube sahifamizga kelib tushgan yana bitta savolga javob bermoqchiman. Ish kuningiz qanday o'tadi? Kun davomida nimalar bilan shug'ullanasiz degan ma'nodagi savol. Avvalo aytib o'tishim kerakki, mana har kunim bir xil o'tadi deb aytsam noto'g'ri bo'ladi. Ba'zi vaqtlarda kuni bilan maza qilib dasturlash bilan shug'ullansam, ba'zi vaqtlarda to'satdan o'sha tezda bajarilishi kerak bo'lgan muhim ishlar chiqib qoladi yoki bironta muammo chiqib qoladi, production issue'lar chiqib qolsa, o'shalar bilan shug'ullanish kerak bo'ladi. Undan keyin faqat ishxonada ishlayman desam ham noto'g'ri bo'ladi. Ba'zi vaqtlarda o'sha yechilishi kerak bo'lgan muammo haqida yoki qanday yo'l bilan qilinsa o'sha bironta ishni eng samarali yo'l bilan yetish usullari haqida ishdan boshqa vaqtlarda ham o'ylab yuraman, yechim qidiraman. Undan keyin ba'zi vaqtlarda ishdan kech qolib ham ishlashga to'g'ri keladi yoki bo'lmasa o'sha dam olish kunlari ham yo'q uydan turib ishlashga yoki ishxonaga borib ishlashga to'g'ri keladigan vaqtlar ham bo'lib turadi. Endi ishxonaga ketayotganimda odatda LRT'dan foydalanaman. LRT degani bu o'sha yo'l ustida qurilgan metro. Ishxonaga mashinada borgandan ko'ra LRT'da borganim menga ko'p tomonlama qulayroq bo'ladi. Eng yaxshi tomoni shu yo'lda ketayotganimda kitoblar o'qib ketishim mumkin yoki kitob o'qimasam o'sha audio kitoblar eshitib bo'sh vaqtimni bekor ketkazmaslikka harakat qilaman. Shunaqa qiladigan bo'lsam bir yilda ancha-muncha kitob o'qib qo'yishim mumkin ekan. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Undan keyin ishxonaga borib birinchi qiladigan ishim odatda o'sha emailni tekshiraman. Kerilarga javob yozaman. Keyin o'sha o'zimni qiladigan ishlarim yozilgan ro'yxatni ochib, o'sha ro'yxatdagi ishlarni dolzarbligi bo'yicha qarab chiqib, ishlashni boshlayman. Keyin agarda o'sha jamoamdagi hamkasblarimga bironta vazifa topshirgan bo'lsam, o'sha vazifani bajarilishi jarayoni qanaqa ketayotganini borib so'rayman. Yordam kerak bo'lsa, borib yordam beraman. Endi agarda o'sha diqqatni talab etadigan dolzarb ish ustida ishlayotgan bo'lsam, bu ishni ko'proq o'sha tushlikkacha bo'lgan vaqtda ertalab qilishga harakat qilaman. Chunki ertalabki vaqtda odam samaraliroq ishlaydi. O'sha miya svejiroq bo'lgani uchun o'sha ertalabki vaqtda shunaqa ishlarga ajratishga harakat qilaman. Va o'sha boshqa jamoadagi boshqa hamkasblarim kelib, savollar so'raydi yoki bo'lmasa messenjerdan yozishadi, maslahat so'rashadi. Bunaqa ishlarni ko'proq peshindan keyinga qoldirishga harakat qilaman. Endi ba'zida yangi loyiha boshlanayotgan vaqtlarda o'sha loyihani arxitekturasini qilish, o'sha diagrammalarni chizish, qanaqa komponentlardan tashkil topadi, har bir komponentni qilishga qancha vaqt ketadi, qancha ish kuchi talab etiladi, umumiy o'sha loyihani bitirishga nimalar kerak bo'ladi, qanaqa narsalar bilan ham shug'ullanaman. Keyin o'sha loyihani mijozga yetkazib berganimizdan keyin odatda o'sha mijozni IT bo'limidagilar o'sha tizimni qanaqa qilib support qilish yoki qanaqa troubleshooting qilish haqida so'rashadi. Mana shu narsalar haqida prezentatsiyalar tayyorlab, dokumentatsiyalar yozib, kerak bo'lsa o'sha mijoz tomoniga borib, ularga bir kun dars o'tib berish ham mana vazifamga kiradi. Undan tashqari har yili bir 3-4 marta ishxonamizga yangi kelib qo'shilgan xodimlarga bizda ishlatiladigan frameworklar, tizimlar haqida dars o'tib beraman. Taxminan har bitta guruhda 10-11 ta odam bo'ladi. 3-4 kun dars o'tiladi. Aytgancha mana bizani loyihalarimizdan biri, mahsulotlarimizdan biri bu Mosaic Voyager frameworki. Ko'p loyihalarimiz mana shu framework asosida qurilgan. Demak, odatda ish kuni mana shunaqa tartibda o'tadi. Endi ishxonam haqida ikki og'iz so'z. Mening ishxonam Consulsis Technologies Digital Banking, ya'ni raqamli banking bo'yicha mutaxassis hisoblanadi. Biz o'sha banklarni avtomatlashtirish bilan shug'ullanamiz. Nafaqat Malayziyadagi, balki mana shu Janubiy Sharqiy Osiyodagi katta-katta banklar bizani mijozlarimiz hisoblanadi. Shu Janubiy Sharqiy Osiyoda bank tizimini rivojlantirishda bizani ishxonamizni o'rni katta. Bankda ishlatiladigan deyarli har qanday tizimlarga bizda yechimlarimiz bor. Shu core bankingdan boshlab, islomiy banking bo'ladimi, conventional banking, branch tellering system deydi,
o'sha shoxobchilarda ishlatiladigan tellerlarni tizimlari yoki onboarding, ya'ni yangi mijozlarni o'sha bank mijozini olish tizimlari, check processing system, ya'ni cheklarni o'sha boshqarish tizimlari. O'zbekistonda chek deganda boshqa narsani tushuniladi. Ya'ni bironta joydan nimadir xarid qilganda unga shu yozib beriladigan receiptni O'zbekistonda chek deyshadi. O'zi aslida chek boshqa narsa. Shu pulli o'rniga ishlatiladigan qog'ozni chek deyiladi. Mana bu yerda o'shunaqa haqiqiy cheklardan keng foydalaniladi. Undan keyin o'sha mijozni qo'ygan imzosini avtomatik tarzda tasdiqlaydigan tizimlarimiz ham bor. Undan keyin distributed, ya'ni taqsimlangan o'sha bank tizimlarida o'sha dasturni tarqatishni boshqaradigan tizimlarimiz ham bor. Bu narsa o'sha chekka-chekka joylarda, ya'ni internet tarmog'i unchalik kuchli bo'lmagan joylarga ham mo'ljallangan tizimlarimiz bor. Shuning uchun ham bizani mijozlarimiz juda ham ko'p. Undan keyin yana queue management system, ya'ni navbatni boshqaruv tizimlari va boshqa o'sha banklarda ishlatiladigan bir qancha yechimlarimiz bor. Ishxonamizda mana shunaqa tizimlarimiz ustida ishlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.